Assalomu alaykum, hurmatli kanal obunachilari. Bizni uzoqni kuzatib o'tgan do'stlar, barchalaringga alangali salom. Musofirda yurgan do'stlar, barchalaringga alangali salom. Do'stlar, mana hozir ko'rib turganlaringdek Bishkek aeroportidamiz. Bishkek Manas aeroporti, ya'ni bu. Ko'rib turganlaringdek bu grafik tablolar, mana Krasnoyarsk, Istanbul, Dubay, Moskva, Osh yo'nalishlari bo'yicha platformani chiqarib qo'ygan. Ko'rib turganlaringdek do'stlar, bizam xudo xolasa Manas aeroportidan Bishkekdan yana Oshga qarab uchib boramiz, xudo xolasa. Meni reisim mana ko'rib turganingizdek, mana Osman Airlines Bishkek Osh 7:05 da uchiladi ertalabki. Ko'rib turganlaringdek 40 daqiqa uchiladi.